Kamerani urganmiz Andijonda? 52 urgan. Ancha ustida jarimalar ko'p kelaverganiga ko'chada turgan sentr joylardan jami 52 ta kameraga zarar keltirdim. Ekspertlar o'rganib chiqib, jami zararni 1 milliard zarar meni yelkamga ilib qo'yishdi. Zarar ko'rib turib, kattaroq zararga tushib qolganimni bilmay qoldim. Moshinam ham jarima maydonida qo'linglardan kelgancha endi o'zinglarni himmatinglar malol kelmaydigan taqdirim qancha bo'lishidan qat'iy nazar yordam qilib yuborsanglar, men xursand bo'lardim. Endi 1 milliard pul shu yoshimga kelib men ushlamaganman. Imkoninglar bo'lsa yordam qilsanglar xursand bo'lardim. Pastda plastik kartamni qoldiraman. Hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan.